Dedi, bilasan, olib chiqib turib, yechintirib, negohlik qilib borsam bo'ladi. Shunday qarayapmanda, deyapman. Tushunyapsanmi? Shunday odam ko'payib ketdi, qarsak chalayotganlar ko'payadi. Nima uchun? Umrimda o'zbek qizini yechintirmaganman. Qilmayman o'sha ishni. Birov bo'ynimga pichoq tirasa ham qilmayman. Tushunyapsan? Nega kerak emas? Onamni sog'indim, ey. Tushunmaysan, senlar tushunmaysan. Uh. Begunoh emasmi? Lekin unaqa darajada gunohkor emasman. 1 yillab, 10 yillab, 20 yillab yuraman chetda. Hech kimga og'irligim tushgani yo'q. Hech kimdan muttaham emasman. Hech kimdan pul so'raganim yo'q. Tushunmaysizlar sizlar. Sizlar tushunmaysizlar, gapira olmayman sizlarga. Tushunmaysizlarmi sizlar? Sizlar tushunmaysizlar, Shokir. Kimdan qara, shoshma. Kimdan muttaham bo'ldim shu paytgacha ayt. Oldimga yurdik. Hech kimdan muttaham bo'lishni xohlamayman. Chunki efirga nima deb kiraman, onasini sizga ayt, odamlarga ayt. Nasrina bo'lgan paytda Nasrina beray shu odamlarga zerikkan bo'lishi mumkin. Ey, mana unda emas gap. Ey, unda emas. Yig'ishtir dunyoni, mana unda o'lchashni yig'ishtir. Ayt. Shunday nasrinaga faqat. Lekin onam mehribon. Onam sog'inaman. Tushunmaysan. Onam. Onamni sog'inaman. Ey, dunyoni go'zalini olib kelmaysanmi oldimga? Dunyoni prinsessasini oldimga olib kelmaysanmi? Olib kelay, любой ni olib kel. Onamni sog'inaman. Tushunmaysan. Любой musofirda boshlamasi ona. Tamom, buyoqqa olganim, buyoqqa. Qara. Bobolarim o'tiribdi, akalarim o'tiribdi, rostini gapir bu yoqqa. Men ko'ngilchak bo'lamanda, so'kaman birovni, издеваться qilaman, boshqa nima. Bu yoqdan keyin, bu yoqqa ko'rin, ko'rin, birinchi marta ko'rin. Mana shu bola, mana shu bola. Betiga qara, ko'ziga qara. Yoshligimdan birga katta bo'lgan bola. Qadrimga yig'inaman. Chunki nima uchun? Oddiy bo'lsam, vatanimga foydam tegayotgan bolaman. Zarracha bo'lsa ham mana shunday vatanimga foydam tegayotgan bolaman. Mana shu bola pulimga, do'st qandaydir bir qadrimga, boyligimga, mansabimga sardor bo'lganimga do'stim bola emas. Chunki nima uchun? Oldimga shunaqa bola olaman. Nima uchun? Bu bola bog'chadan, maktabdan, maktabdan keyin kollejga, yolg'on bo'lsa ayt. Yo'q, rost, og'ay, mehrib o'chiraylikda gurung. Yo'q, shoshma. Qo'y jigarim. Yo'q, shoshma. Qadrimga achinamanda, tushunmayapsan. Men Og'ayni aytsa gap ko'p. yo aytmayman, o'sha narsani oxirigacha aytmayman. Boshdan bosh do'stim. Nima uchun bonagiday soxta do'stlardan kuydim? Nima uchun? Men do'stim deb bilganlarim menga dushman bo'ldi. Men sevgim degan insonlarim menga eng og'ir yomon odam bo'ldi. Tushunyapsanmi? Tushunyapsanmi sen? Sizlarga dardimni aytmayman, osonlikcha aytmayman. Osonlikcha sizlarga dardimni aytmayman. Nima uchun? Qaranglar, kulasan. Birovga yoshimni ko'rsatmayman. Yo'q, g'ururim bor, orim bor. Qachonki yutsam, bayroqni ko'tar. Uxladan. Tushunmayapsan. Yo'q, shoshma. Men nima yomonlik qildim? Nima jinoyat qildim? Nima? Sen hech nima qilmagansan.